Eringiz yoki xotiningiz bilan mazza qilib ko'rish uchun top 3 ta serial. 3-o'rinda Очень странные дела. Bu serial общий 5 ta sezondan iborat. Hamma sezon chiqib bo'lgan, bemalol birinchisidan boshlab oxirigacha ko'rishingiz mumkin. Bu serialda ujusdan qo'rqadigan, lekin pal ko'rgisi keladiganlar uchun tavsiya qilamiz. Juda qo'rqinchli biz 10 ballik shkalada 7 ball. 7 ball beramiz. 2-o'rinda Одни из нас. Bu serial nechta sezonligi esimda yo'q, to'g'risi. No, u zombi haqida. Oyni ham bor. Da, o'yini ham bor. Qancha o'yinida serialdan oldin o'yinini o'ynasangiz, agar serialdan oldin nima bo'lishini bilib olishingiz mumkin. Da. Buni 10 ballik shkalada necha beramiz? 8. 8 ta. Неожиданно joylar chiqib qoladi. Birinchi o'rinda Alisa в пограничьеga beramiz. Alisa в пограничье. Arosatda degan Alisa o'zbekchasiga. Hozir uni tugatganimiz yo'q. 3-sezoniga keldik. No, обязательно tavsiya beramiz ko'rishni. Har bitta seriyasida xuddi Игра в кальмараga o'xshaydi. No, Игра в кальмарada bitta sezonda, например, bitta o'yin o'ynalsa, bunda har bitta serialda даже ikkitadan o'yin o'ynashadi. Hammasi вообще неожиданный. 10 ballik shkalada men 10 ball beraman men. Bu videoni обязательно kim bilan ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'sha odamga jo'natib qo'ying.